Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha, yana üzülüp kaldık. Xullas, oldingi oxirgi savol nima edi? Xo'p. Ha, tumor haqida so'rashgan edi. Tumor masalasida ham shu o'zini o'zi duo qila olmaydigan narsalarga insonni ko'zini chalg'itadigan ba'zi narsalarni osib qo'yish to'g'risida ba'zi ulamolarning fikrlari bor. Sababi ko'zni haqligi to'g'risida hadis bor. Al-aynu haqqun degan hadis bor. Ko'z tegishi. Ko'zi tegishligi qanday bo'ladi desa, birinchi nazar tegadi degan. Hazrat Ali radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. Rivoyatni sanadi to'g'risida hozir menda aniq ma'lumot yo'q. Lekin shuni ba'zi ulamolar olib aytganki, birinchi nazar zarar beradi. O'shaning uchun birinchi nazarni chalg'itadigan ba'zi narsalarni taqib qo'yishlik bor. Masalan, otga yoki haligi chaqaloqni qo'liga narsa taqib qo'yishlik to'g'risida ba'zi sahobalardan rivoyatlar bor. O'shaning uchun bunaqa narsalarda imkon qadar endi buni aqida ma'nosida shu asraydi degan tushunchadan umuman uzoq bo'lish kerak. Asrash, himoya qilish, yordam berish, yordam talab qilish insonni hayotiga barakot kirgizish, boshqa hamma narsa Alloh subhanahu va taoloni yolg'iz o'ziga xos ishdir. Bittalari yuqoridagi narigi suhbatimizda savol bergan ekanlar, peshanaga yozib qo'ygan narsa bo'ladi, Allohni aytgani bo'ladi degan gaplar bor, sizning fikringiz debdilar. Bunaqa narsalarda meni shaxsiy fikrim bo'lishi mumkin emas. Qadar inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar, biqadar oyat bor. Har narsani Alloh taolo qadar bilan yaratgan. Qadar inson har qanday holatda Allohni qadariga joriy bo'ladi. Bunga iymon keltiramiz. Bu qadarga iymon keltirishlik qalbga bo'lgan xitob. Biz iymon keltirib bunga ishonishimiz kerak. Bu degani hamma narsa Allohdan deb yot degani emas. Qadarga iymon keltirishlikka ma'mur bo'lgan qalbimiz iymon keltirish kerak. Lekin biz o'zimizni jismimizga, a'zolarimizga Alloh taolo alohida buyruq qilib, fantashiru fil ard degan, yer yuzida tarqalib rizqilarni qidiringlar degan. Bu jasadlarga bo'lgan buyruq. Inson jasadiga bo'lgan buyruq bilan qalbiga bo'lgan buyruqni aralashtirib olmaslik kerak. Iymon keltirishimiz shart bo'lgan narsa qadar Alloh subhanahu va taoloning qadari. O'sha joriy bo'ladi. Undan boshqa narsa bo'lmaydi, bu aniq. Lekin jismimizga Alloh taolo buyuradiki, fa iza qudiyatus solatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah dedi Alloh taolo. Juma namozini o'qib bo'lganingizdan keyin yer yuzida tarqalib Allohning rizqini talab qilinglar deydi. Ana iymon keltiramiz, Alloh bergani bo'ladi deymiz. Lekin bizga buyruq, alohida buyruq jasadimizga. Biz rizqni qidirishlikka urinishimiz shart bo'ladi. Yelkalar teng bo'lish kerak. Safda oyoqlar uchlari barobar bo'lish kerakmi, tovonlarimi deganda, u bizni Hanafiy mazhabimizda yelkalar teng bo'lish kerak. Yelkalar bir-biriga teng bo'lib turish kerak. Oyoqlarnikini olgan ulamolarda o'sha tovonni aytishgan. Tovon bir-biriga teng bo'ladi deishini aytishgan. Oyoq bir-biriga, tufuqlar bir-biriga tegib turish to'g'risidagi hadislarni. Men namoz to'g'risida alohida Hanafiy mazhabi ijtihodiga ko'ra namoz kayfiyati degan alohida bitta kitob tarjima qilganman. Balki o'sha haqida ham bu suhbatlarimizni kelajakda olib boramiz. Xo'p, Qur'oni Karimni yodlash to'g'risida tavsiyalar, maslahatlar, buni qorilarimizdan ko'proq olish kerak bu maslahatni. Men ham Qur'onni yodlab yurgan davrlarimda turli xil uslublardan foydalanganmiz. Har kimda har xil uslub bo'ladi. Eng ma'qul uslub inson o'zi zerikmaydigan miqdordagi narsani o'ziga vazifa qilib olish kerak va har kuni o'sha vazifani ado qilib yurish kerak. Agar 5 qatordan har kuni yodlab borsa, inson 4 yilda Qur'onni yod oladi. Demak, 8 qatordan har kuni 8 qatordan yodlayman degan odam 2 yilda Qur'onni yod oladi.
adashmagan bo'lsam shunaqa. O'shanga o'xshagan ishlik odamlar o'z ishlarini orasida kunlik vazifalarini o'zlari ko'tara oladigan, zehnlari ko'tara oladigan miqdorda vazifa qilib olishligi kerak va o'sha vazifa bilan birga Qur'onni yodlab borishlikka harakat qilishlari kerak. Boy past bo'lsa qanday teng qilish mumkin? Savolingizni tushunmadim Ahmad Abdulloh. Masjid ihson qutisiga sadaqa atalgan pulni tashlasa bo'ladimi? Xo'p, masjidlarga ishlatib bo'lmaydi, lekin masjiddagi ihson qutilariga yoki masjiddagi ishlab turgan xodimlarga ihson sadaqalarini vakil sifatida bersa bo'ladi. Ular kimgadir yetkazishi mumkin. Biz mana masjid imomlari to'g'risida ham oldin ham bir ikki suhbatlarda gapirdim. Ularni bugungi kunni qahramonlari deb bemalol aytish kerak. Ular jonlarini fido qilib barcha narsalarini yig'ishtirib ummatni xizmati uchun qoyim turgan odamlar. Kimda kim imomlarni ta'na qilayotgan bo'lsa, bilingki, o'sha odamni qalbiga fitna o'rnashgan. Chetda yurgan birodarlarimiz, musulmonlarimiz ham shuni yaxshi biling. Kim ahli ilmga ta'na qilayotgan bo'lsa, kim ahli ilmga nisbatan haqorat qilayotgan bo'lsa, kamsitayotgan bo'lsa, kim imomlarimizga nisbatan ta'na toshlarini otayotgan bo'lsa, o'sha odamlar fitnaga uchragan odamlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ummatni asosiy rahbari hisoblanadi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan mashhur hadis bor. Al-ulama varasatul anbiya. Ulamolar payg'ambarlarning merosxo'ridir. Payg'ambarlar dirham va dinor meros qoldirishmaydi. Ular ilm qoldirishadi. Kim shu ilmni olsa, haqiqiy to'la rizqni opti. Eng to'la rizqni opti degan ma'noda hadis bor. Bu hadisning turuqlari har xil. Endi payg'ambarga qilingan ta'na meros sifatida ulamolarga ham qilingan ta'na bilan bir xil o'tadi. Chunki ilm Rasulullohdan meros qolyaptimi? O'sha ilmni olgan ulamolar, imomlar, mujtahidlar, ahli ilmlar ta'na eshitsa, o'sha ta'na qilayotgan odam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ta'na qilayotgan bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ta'na qilgan o'sha davrdagi kazzob, mushrik, har xil toifalar avlodlari hisoblanadi. O'shalarni merosxona hisoblanadi. Kim imomlarni gapirayotgan bo'lsa, kim ahli ilmlarga ta'na qilayotgan bo'lsa, shuni bilavering. Men juda ko'p joylarda qattiq ba'zi odamlar bilan qattiq talashib qolishim, ba'zida ular bilan juda oxirigacha borib talashib ketishligimni sababi ahli ilmlarni ilmiga bo'lgan ta'nani orqasidan bo'lgan. Masalan, men o'zimni ahli ilm demayman, men o'zimga nisbatan ta'nalarimni ko'taraman. Meni nima deb tashlashyapti? Qancha tuhmatlarni qilishyapti. U tuhmatlarini o'zlarini bo'ynilariga tumor qilib ilib qo'yganman. Alloh taolo uni bir kun bo'ynilaridan tortadi. Lekin ahli ilmlarga nisbatan bo'layotgan ta'nalarga barchamiz bir ovozdan qarshi turishimiz kerak. Chunki ilm Alloh subhanahu va taoloni payg'ambarga bergan asosiy narsalardan bittasi. U payg'ambar alayhissalomdan meros bo'lib ummatga o'tgan narsa. Hamma ahli ilm bo'lmaydi. Hamma ahli ilm bo'lishlikka majbur emas. Ulamolar ummat ichidagi qaymoqlar hisoblanadi. O'sha ulamolarga Alloh taolo ilmni beradi va o'sha ilmga ta'na qilgan odam bir ta'nasini uchini Rasulullohga qilyapgan bo'ladi. Dinga ta'na qilyotgan bo'ladi. Chunki ahli ilmlar, imomlarning gapini odamlar eshitibdi. Ularni obro'sizlantirish, ularga nisbatan otilayotgan toshlar dinga otilayotgan tosh hisoblanadi. Yaqinda bittani programmistda bola bor, meni blok qochvordi. Behayo har xil behayo gaplarini yozib yurdi biz orqamizdan. Uni haligi shayxlari ham bor. Nomini tanayotgan bo'lsanglar, shularni jamoasi, shularni guruhi bor haligi qabila boshlig'i deb olib, o'zlarining ichida masxarabozlik qilib yurgan odamlar. Bularni xiyonati, bularni makkorligini eng zararli tomoni ular o'zlariga ergashgan, o'zlarining gapini oladigan odamlarni etini o'ldirib borishyapti. Ya'ni ulamolarga ta'na qilsa ustidan kulib musulmonlarga, ahli ilmlarga tosh otsa, masxarabozlikka tagiga fatvo yozib, bu juda ham xatarli narsa. Ulamolarga ta'na qilishlik, dinga ta'na qilishlik. Oxir oqibat nima bo'ldi? O'sha bizga ta'na qilgan, meni haqorat qilib yozgan, ulamolarni ustidan kulib, ulamolarni imomlarni ustidan kulgan, oxiri besunnatlar bilan aka-uka bo'lib qoldi.
mana Amerikada yurgan olib bo'yi pakana bola bor. Alloh taolo yaratgan mayli bo'yi pakanaligini. Lekin fitna ahli ilmlarga, imomlarga sakrayveradi. Mana hozirgi kunda ana u besunnatlarni eng makkorlari, razillaridan bittasi Muhammad Abdulloh bilan aka-uka bo'lib yuribdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yuqoridagi hadisni eshitaman, imom muslimda rivoyat qilingan. Kim bid'at ahli